har bir sohani rivojlantirishda o'ziga yarasha qiyinchiligi bo'lgani kabi uning sir sinoati ham bor obdon o'rganib vaqt sinovidan o'tmaguncha tanlangan yo'nalishning mutaxassisi bo'lish qiyin masalan dehqonchilikda ham bugun yoshlarni ish bilan ta'minlash va daromadini oshirish maqsadida ajratilayotgan yer maydonlarida ular yer bilan tillashib bozorlar barpo qilishyapti va undan munosib daromad olishni ham maqsad qilishgan erta bahor quva tumanidagi uch gektar yer maydoni quvalik yoshlar uchun taqsimlab berildi o'rtacha 15-20 yigirma yer olgan o'g'il qizlar tomonidan yerga mosh loviya kartoshka va bulg'or qalampiri ekilgan bo'lsa mevali ko'chatlarni tayyorlash yo'nalishida ham yoshlar faollik ko'rsatishmoqda iqboljon soliyev quvaning g'ayratli va mehnatkash yigitlaridan yil boshidan qilingan mehnat sekin astalik bilan o'z samarasini beryapti bahorda qadalgan gilos danaklari bugun holga aylanmoqda bu yerga man o'n besh ming dona gilos urug'ini o'tkazganman man buni ko'chat holatiga kelgandan keyin sotib daromad qilishni xohlardim hisob kitoblarga ko'ra ellik milliondan oshiq daromad olishni ko'zlab turibmiz qishloq xo'jaligi yo'nalishida izlanayotgan va intilayotgan g'ayratli zamondoshlarimizni qo'llab quvvatlash jarayonida fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi vakillari ham ko'mak berib borishmoqda bizda quva tumanida mana xabaringiz bor ko'chatchilik qulpunoychilik onorchilik juda ham rivojlangan e, shuning uchun mana hozir yerlarga juda ko'plari mana ko'chat e, yetishtirish uchun urug'lar demak ular shunday e, tartibi bo'ladiki bizda mana shoftoli bodam gilos olma nosh shuni singari endi bu borada imtiyozlardan juda ham xursand sabab bulardan bir soliq olinmaydi bekor turgan yoshlar o'zini o'zi ish bilan band qildi va shuni evaziga har bir xonadon bo'lmaganda sakkiz million oldi yigirma milliondan daromadni hisob kitob qildi da bu degani mana ertangi turmush tarzi o'zgarishi farg'ona viloyatining boshqa hududlarida bo'lgani singari quvat tumanida ham qishloq joylarda yangi ish o'rinlarini yaratish ishsiz yoshlarning bandligini ta'minlash uchun amalga oshirilayotgan bu kabi ishlar o'z natijasini ko'rsatyapti